Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Родной narsa, законный, свежий kerak bo'lsa, chidamli narsa kerak bo'lsa, Patriotmadi bu, nima edi bu? UAZ Patriot. UAZ Patriot. Ajoyib tortadigan vajlari bor, краска si родной, 2019 yilda ishlab chiqarilgan, ideal состояние da, 100 necha ming yurib turibdi? 145 ming yurib turibdi. Xullas, шумка lar bo'lgan, namanganga шумка bo'lgan, полный тонировка bo'lgan. Gentrani pulina, ana ilikmi? Ilinib qoldi. Xullas zo'r, ichi ham, saloni ham hammasi ideal состояние da. Arkalarından ham gösterimiz hozir. Inamli vajlar ham bor ekan, projektorlari bor ustida. Полный tayyor holatda ketaverasizlar. Narxi 190 million so'm. Kredit, barter, hamma narsa bor deydi egasi. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Agar bosib beraman desangizlar, Gentrani pulini bitta bosib berasizlar propandan. Propandan ichi 2 propan. 35 likdan 2 dona propan. 450-500 km yuradi. 450-500 kilometr yurib turibdi deydi egasini aytishi bo'yicha. 80 million so'm chiqarib, off-road rejimi Avo, 80 milliona off-road rejimi tuzilgan. Narsa родной lar bosib bersangizlar bo'ladi. Mashin bozorimizda Xorazmdan shunday narsa tushibdi. Sog' bo'ling, boy bo'ling, bitta like bosib qo'ying. Bo'ldi, tamom.